havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugun 13-fevral dushanba. Pragadagi studiyada men Hurmat Bobojon va hamkasbim Barno Anvar kunning muhim voqealari. Andijonda ko'p qavatli uy portlashidan 3 kishi jarohatlangan. Shvetsiyadan O'zbekistonga berib yuborilgan 9 o'zbek ustidan tergov boshlangan. Uydagilarning dasi ko'rishtirishga ruxsat berilmayapti. Bizni bilishimiz bo'yicha ularga hammasiga diniy ayblovlar ochilyapti. O'zbekistonda qahraton sovuq tug'ruq xonalarini ham og'ir ahvolda qoldirdi. Sovuq bo'yicha chaqaloqlar nobud bo'layotgani haqida xabarlar bor. Vrachlar juda ham operatsiya mahallida qiynalyapti. Ya'ni bemor hech narsadan bo'lmasa ham sovuqdan qiynalyapti. Turkmanistondagi saylovda joriy prezident Qurbonqulov Berdimuhammadov 97% ovoz to'plagan, shuningdek erkin mikrofon eshitilishi bugun dasturimizda. Maktabda sovuqda o'qishlar bir uchqin to'xtab qoldi, o'quvchilarning davomati 50% darajada bilsam ham bo'ladi. Bularga sal keyinroq to'xtalamiz. Hozir esa so'nggi soat xabarlari. Mikrofon oldida hamkasbim Barno Anvar, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Xabarlarimizni hozirgina Andijondan olingan bir xabar bilan boshlamoqchimiz. 13-fevral kuni Andijonning 2-mikrorayonidagi ko'p qavatli uy gaz tarmog'idagi nosozlik bois portladi. Ozodlikning voqea joyidagi mobil muxbiridan olingan ma'lumotga ko'ra, 2-mikrorayondagi 16-uyda portlash 13-fevral kuni kunduz soat 2lar atrofida sodir bo'lgan. Andijon shahar tez tibbiy yordam markazining o'zini tanishtirmagan rasmiysi portlashda 3 kishi jarohatlangani haqida mobil muxbir jo'natgan xabarlarni to'liq tasdiqladi. Bular xonadonda yashovchilardan biri bo'lgan 35 yoshli Anvar Rajabovdir. U kuyishning 1-2 darajali toifasi bilan jarohatlangan hamda bosh va yelka qismi 15% ga kuygan. Uning ahvoli og'ir ekani aytilmoqda. Shuningdek, 2 nafar o't o'chiruvchi xodim, 39 yoshli Xayrullo Bobixo'jayev va 32 yoshli Akmal Sodiqovlar ham yengil tan jarohati olgan. Ayni kezda voqea joyi shahar militsiyasi xodimlari tomonidan o'rab olingan va hududga hech kim qo'yilmagani aytilyapti. Ozodlik voqea tafsilotlarini aniqlashda davom etmoqda. Hozirgacha aniqlaganimiz ma'lumotlarni www.ozodlik.org veb-sayti o'qishingiz mumkin. Shuningdek, portlashdan jo'natilgan surat ham veb-saytimizga joylashtirilgan. Shvetsiya politsiyasi dushanba kuni O'zbekistonga jo'natgan 9 o'zbek milliy xavfsizlik xizmati hibsxonasida qolmoqda. Bu haqda Ozodlikka bugun yo'llangan va hali rasman tasdig'ini topmagan xabarga ko'ra, Shvetsiyadan siyosiy boshpana qidirgan hamda migratsiya xizmati tomonidan. Bu haqdagi so'rovga rad javobini olgan 9 o'zbekistonlik o'tgan dushanba kuni O'zbekistonga berilgan, o'zini Nodirbek deb tanishtirgan va bu haqda Ozodlikka intervyu bergan manbaga ko'ra, yoshi 26-34 yoshlar atrofida bo'lgan o'zbekistonlik yigitlarning 8 nafari Toshkent aeroportidayoq hibsga olingan. Yana bir nafari esa ertasi kuni o'z uyidan milliy xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib ketilgan. Uydagilarning dasi ko'rishtirishga ruxsat berilmayapti. Bizni bilishimiz bo'yicha ularga hammasiga diniy ayblovlar ochilyapti. Dedi Ozodlik bilan suhbatda Nodirbek deb o'zini tanishtirgan manba. Stokgolm politsiyasi 9 o'zbekistonlik deportatsiya qilingani haqida ma'lumot berdi, ammo yaqinlar buning ekstraditsiya bo'lganini da'vo qilmoqda. Ozodlik ayni masala yuzasidan Shvetsiya politsiyasiga rasman murojaat qilgan va hozirda politsiya rasmiy ma'lumot taqdim etishini kutmoqdamiz. Bu xabar tafsilotlari bilan ham www.ozodlik.org veb-saytida to'liq tanishishingiz mumkin yoki dasturimizning keyingi daqiqalarini tinglab boring. Turkmaniston prezidenti Qurbonqulov Berdimuhammedov yakshanba kuni mamlakatda o'tgan prezidentlik saylovida g'alaba qozondi va 2-chi muddatga prezidentlikda qoladigan bo'ldi. Markaziy saylov komissiyasi bergan ma'lumotga ko'ra, Berdimuhammedov uchun mamlakatdagi saylovchilarning 97.14% ovoz bergan. Prezidentlik kursi uchun jami 8 nomzod kurashdi va rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, boshqa nomzodlar jami bilan 1%dan ortiqroq ovoz yig'gan. Ozodlikning Moskvadagi muxbiri Go'zal Xudoyberdiyeva va shuningdek Turkmaniston ichkarisidagi mustaqil manbalardan olingan xabarlarga ko'ra esa saylov xolis o'tmagan. Ayni paytda ovozga berishga kelmaganlar mamlakat ichkarisida ta'qib qilinmoqda. Moskvadagi muxbir Go'zal Xudoyberdiyeva esa elchixonadagi saylov jarayonini kuzatgani borganda, uni shaxsan elchi Xolnazar Oxonovning o'zi haydab solganini aytdi. И, к сожалению, мне не удалось также побеседовать с избирателями, потому что afsuski, saylovchilar bilan ham gaplashishning iloji bo'lmadi, chunki odamlar deyarli kelmadi. U yerda bir soat turgan bo'lsam, bu vaqt ichida kuzatuvchilarga ko'ra elchixonaga 30 ga yaqin odam kirdi. Ularning qanchasi saylovchi ekanini ham aytish qiyin, dedi Ozodlik muxbiri Go'zal Xudoyberdiyeva. 55 yoshli Qurbonqulov Berdimuhammedov 2006 yilda Turkmaniston sobiq prezidenti Sapar Murod Niyozov vafot etgach, hokimiyatga kelgan edi.
Endi esa ba'zi muhim xalqaro yangiliklar bilan tanishing. Amsterdam shahrining Shirpul aeroporti hojatxonasiga berkinib olib, bomba portlatish bilan tahdid qilingan shaxs qo'lga olindi. Amsterdam politsiyasi matbuot vakili Robvan Kapalga ko'ra, dushanba kuni tongdan aeroportni portlatishini aytib tahdid qilgan shaxs bilan professional muzokarachilar muloqot qilgan. Natijada bu shaxsning harakatlari nazoratga olingan va u hibs qilingan. Hozircha politsiya rasmiylari bu shaxsning yonida haqiqatda ham portlovchi moslama bo'lganmi yoki bo'lmagani haqida birorta ma'lumot bergani yo'q. Ma'lumotlarga ko'ra, ismsiz qolayotgan bu shaxs aeroportning 2-qavatida hojatxonalardan biriga qamalib olib, tahdid boshlagandan so'ng aeroportning 2 terminalidagi yo'lovchilar evakuatsiya qilingan. Tushdan so'ng bu shaxs hibsga olindi va aeroport faoliyati yana to'liq tiklandi. 2002-yilda Indoneziyaning Bali orolida 202 kishi hayotiga zomin bo'lgan portlashni uyushtirishda ayblangan Umar Patak ustidan sud boshlandi. U o'tgan yil yanvar oyida Pokistonning Abbottabad shaharchasida hibsga olinganida o'sha kezda bu shaharda Al-Qoida yetakchisi Usama bin Laden ham AQSh harbiylari tomonidan o'ldirilgan edi. Umar Patak ustidan mahkama Indoneziya poytaxti Jakartada o'tmoqda. Uning Al-Qoidaning janubi-sharqiy qanoti ko'rilgan, janubi-sharqiy Osiyo qanoti ko'rilgan jamoat islomiya tashkilotiga a'zo ekani aytiladi. Sud jarayonining 4 oydan ortiq davom etishi taxmin qilinmoqda. Chunki mahkamada 86 guvoh tinglanishi rejalashtirilgan. Isroil Tashqi ishlar vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, mamlakatning Hindiston va Gruziyadagi elchixonalariga hujum uyushtirilgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, dushanba kuni tongdan Dehli shahridagi elchixonaga qarashli avtomobil bomba o'rnatilgan oqibatida portlagan, kamida bir kishi jarohatlangan, ammo jarohatlangan shaxsning ismi oshkor qilinmadi. Tbilisida ham elchixonaga qarashli avtomobilga o'rnatilgan bomba aniqlangan va u politsiya tomonidan zararsizlantirilgan. Isroil hukumati 2008-yilda Hizbullohning Livandagi qanoti yetakchisi Imod Muhammadiga hujum uyushtirgani 4 yilligi munosabati bilan 12 fevral kuni xorijiy elchixonalar xavfsizlikni kuchaytirganida xabarlarga ko'ra Tbilisidagi hujumning aynan shu choralar bois oldi olingan. Ayni paytda Isroil rahbariyati bu hujumlar ortida Eron turgani haqidagi iddao bilan bayonot ham tarqatdi. Xalqaro tinchlikparvar kuchlarning mamlakatga kiritilishini rad etgan Suriya hukumati o'z harbiylarini yana norozilik davom etayotgan hududlarga yo'lladi. Inson huquqlari himoyachilaridan olingan ma'lumotga ko'ra, bugun ham harbiylar Xoms, Raston va Damashq shahrining ayrim hududlarida namoyishchilarni o'qqa tutgani qayd etilgan. Bugun tongdan Suriya hukumati Arab Ligasining mamlakatga xalqaro tinchlikparvar kuchlarni kiritish to'g'risidagi chaqirig'ini rad etgan edi. Rossiya hukumati bu tahlid kuch qo'llashdan avval Suriyada o't ochishni to'xtatishning boshqa yo'llarini qidirish zarurat haqida bayonot bergan. Suriyada prezident Bashar al-Asad rejimiga qarshi norozilik namoyishlari 11 oydan buyon davom etmoqda. Pokiston Oliy sudi sudga behurmatlik qilgan va bo'ysunmagan deya bosh vazir Yusuf Rizog'iloniga nisbatan rasman ayblov e'lon qildi. Prezident Osfali Zardoriyga nisbatan korrupsiya bilan bog'liq jinoyat ishini qayta qo'zg'ash bo'yicha Oliy sud qarorini bajarmagan Xiloniy ayblovni tan olmadi. U ayblovlarni siyosiy deb baholadi va prezident immunitetga ega bo'lgani bois bu ishga qo'l urmaganini yana bir bor ta'kidladi. Pokiston Oliy sudi amaldagi prezident Osfali Zardoriyni 1990-yillar oralig'idagi faoliyati bilan bog'liq korrupsion jinoyatlarda gumon qilgan va bu yuzasidan tergov o'tkazishga hukm qilgan edi. Ozodlikda so'nggi soat xabarlari edi. Xabarlar tafsiloti internetdagi sahifamizda www.ozodlik.org. Bugun dasturimizda Shvetsiyadan O'zbekistonga berib yuborilgan 9 o'zbek ustidan tergov boshlangan. Shvetsiyadagi, demak, politsiya tarafidan berib yuborilgan aytilmoqda o'zbekistonliklar. Turkmanistondagi saylovda joriy prezident Qurbonqulov Berdimuhammadov 97.14% ovoz to'plagan. O'zbekistonda qahraton sovuq tug'ruqxonalarni ham og'ir ahvolda qoldirgan, sovuq bois chaqaloqlar nobud bo'lgani xabar qilinmoqda. Demak, Shvetsiya politsiyasi dushanba kuni O'zbekistonga jo'natgan 9 o'zbek milliy xavfsizlik xizmati hibsxonasida qolmoqda. Bu haqda Ozodlikka bugun yo'llagan va hali rasman tasdig'ini topmagan xabarga ko'ra, Shvetsiyadan siyosiy boshpana qidirgan hamda migratsiya xizmati tomonidan bu haqdagi so'rovga rad javobini olgan 9 o'zbekistonlik o'tgan dushanba kuni O'zbekistonga berilgan. O'zini Nodirbek deb tanishtirgan va bu haqda Ozodlikka intervyu bergan manbaga ko'ra, yoshi 26-34 yoshlar atrofida bo'lgan o'zbekistonlik yigitlarning 8 nafari Toshkent aeroportida yo hibsga olingan, yana bir nafari esa ertasi kuni o'z uyidan Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib ketilgan. Hozir Nodirbek bilan suhbatni efirga qo'yamiz. Bular hammasi avtomagansi bor ballar edi. Oxirgi paytda Shvetsiya hukumati, ya'ni immigratsion službasi deyarli o'zbeklar ishi bilan qattiq qiziqishgan yo'q.
hujjatlari bo'lishidan qat'iy nazar, atkaz javobini berib O'zbekistonga olib borib, imminman O'zbekiston milliy xavfsizlik xodimlarini qo'liga topshirib kelishyapti. Bu bolalar boshpana olganmidi yo boshpana olish uchun murojaat qilganmidi? Deyarli hammasi boshpana olish deydi, murojaat qilganlar edi. Shvetsiya hukumatı atkaz bergan, hozir men politsiya bilan gaplashgandim, 9 ta deb sonini aytdi. Yana shunday olib borishganki, ya'ni ommaviy misol flugplonlarda emas. İminle zakaz kılınken flüg plan bilen bile abarı topçuruşken. Kususi çasını samolyot plan bile abarı koyuşken. Çok kısa bala alakada bitti samolyot uçurulgen mi? Bitti samolyot, kısına samolyot. Otken hafta düşenbe günü ballarda hamasını abarı topçuruşken. Yedincisinde bir dona balanı koyu varışıp, ertesi günü yine mehek kadınları üyeden bağırıp alıp geçişken. Demek bu ballar hamasını hazır Uzbekistan'da, uçur kamağda. Hamas kanalda uydagilarning dasi ko'rishtirishga ruxsat berilmayapti. Qo'pol muomalada bo'lishyapti uydagilari bilan. Hozir bizni bilishimiz bo'yicha ularga hammasiga diniy ayblovlar ochilyapti. Yoshlarim ichida endi bu bolalarda. Har xil shu 30 men tanigan shu 3 yigit ham masalan yoshlar undan katta yosh bo'lmagan yigitlar. 25 maksimum shu 30 ga borgan bolalar. Endi bu bolalarga konkret bir ayblov qo'yilibdimi uydagilarga aytilibdimi? Yo'q, hech qanday nima qo'yilgan yo'q ularga, lekin prezidentdan bor hozir uydagilarga qo'pol muomala qilib, haydab, qo'pol muomala bo'lishlaridan ma'lumki, ularga shu diniy ayblovlar nimalar degan, ya'ni balent terrorist sifat bo'lib yurgan degan gaplarni gap qilishgan. Endi shundan kelib chiqyapti, bolalar hamma dindor, namozxon bolalar bo'lgan. Shunaqami yo unaqa emasmi? Men bilaman, o'ris sifat va ibodat ish narsasi iborat emas edi. Namoz degan narsadan deyarli xabari yo'q edi. Biror marta jumada yoki boshqada ko'rmaganman bu bolani. Ulardan bittasini? Ha, biz yaqinlari bilan suhbatda bo'lyapmiz. Mana uydagilar haqiqatdan noroziki, bu mana balam namoz o'qigan bo'lmasa biror haqiqatdan bunday bo'lgan yo'q bo'lani hech kim ko'rib tasdiqlab bera olmaydi-ki, masjidda boshqa yerda bo'lganligi. Lekin shu narsa ham bizga hozir aniq ayonki, bu yerdan turib sotyap turgan inson bor ekan. Uydagilarga shu advokatlari bir uzoqdan holatdan ma'lumot beryapti. Shu yaqin o'zlarini milliy xavfsizlik deslaydigan odamlari boshqalari shunday ma'lumot bergan uydagilariga. Ya'ni bu bolalarni bu yoqdagi suratlarini kimdir jo'natgan O'zbekistonga, shunaqami? Ha, juda yaqin suratlarda olib, ko'p ba'zi bir gaplarini, boshqa narsalarni yetkazilgan. A, Shvetsiya politsiyasi nima deyapti? Biz Shvetsiya politsiyasiga hozir men o'zim aloqaga chiqdim, gaplashdim. Biz olib o'rtasab qo'yganmiz, mani ishim shundan iborat deyapti. Yo'q, Shvetsiya politsiyasi masalan, nima asosda qaytarib bergan? O'zbekiston tomonidan so'rov kelganmi maxsus bu bolalarning orqasidan? Yo'q, bularda shu nimaligini ko'rib, keyin qochoqlikka atkaz berilgandan keyin bular nelegal holatda yurishgan. Shundan ushlangan, deportatsiya qilingan. Lekin deportatsiya qilinganda odatda shunda chegaradan kuzatib yuborilardi, O'zbekistongacha hech kim kuzatib sopravojeniya bilan olib bormas. Ana shunisi bizga ham hozir shunda interesni juda bir qiziqarli holatda bo'ladiki, O'zbekistongacha olib borib topshirgan. Aqlan tushuna olmayaptiki, nima uchun shunchalikgacha borishdi bular? O'zbekiston hukumatini bilmaydimi bular deb. Demak, Shvetsiyadan O'zbekistonga berib yuborilayotgani aytilayotgan 9 o'zbek ustidan tergov boshlangan. Ayni paytda Nodirbek Shvetsiyada va o'z tanishlari bilan birga jo'natilgan yigitlar taqdiri yuzasidan rasman ma'lumot berishni so'rab Stokgolm politsiyasiga ham murojaat qilgan. Politsiya o'zbekistonlik 9 yigit deportatsiya qilingani haqida ma'lumot bergan, ammo yaqinlari buning ekstraditsiya bo'lganini da'vo qilmoqda. Ozodlik ayni masala yuzasidan Shvetsiya politsiyasiga murojaat qildi va hozircha politsiyadan rasmiy ma'lumot olishning imkoni bo'lmayapti. Ma'lumki, Shvetsiya politsiyasi so'nggi 2 yil ichida 100 dan ortiq o'zbekistonlikni boshpana haqidagi so'rovini rad etib O'zbekistonga deportatsiya qildi. Biroq norasmiy ma'lumotlarga ko'ra bu 9 o'zbek ekstraditsiya qilingan. Hozir tahririyat vaziyatni to'liq o'rganishga urinishda davom etmoqda va kun davomida sizni tafsilotlardan xabardor qilishga harakat qilamiz. Ayni paytda ta'kidlash joiz, Shvetsiya O'zbekistondan juda ham ko'p qochqinlarni qabul qilib olgan. O'nlab, balki da yuzlab qochqin Andijon voqealari ortidan aynan Shvetsiyadan boshpana topgan edi. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi.
Demak, voqealar rivojini Twitterda ham kuzatib boring. Internetdagi sahifamiz www.ozodlik.org dasturimiz davom etadi. O'zbekiston viloyati, ayniqsa rayonlardagi tug'ruqxonalarning bu yilgi qahraton qishda isitish va yoritish tizimlaridan uzilgani bois onalar va bolalar orasidagi kasalliklar ko'paygan, o'lim holatlari haqida ham norasmiy xabarlar bor. Xususan Ozodlikka Surxondaryo viloyatining Muzrobod tumanida tug'ruqxonadagi sovuq bois bir oilada tug'ilgan ikki chaqaloqning nobud bo'lganiga oid xabar kelgan edi. Hozircha rasman tasdiqlanmagan mazkur xabar Turkisida Ozodlik muxbiri bu yilgi qish mavsumidagi tug'ruqxonalar ahvolini o'rganishga harakat qildi. O'tgan hafta Surxondaryoning Muzrobod tumani Qo'ng'irot posyolkasida yuzaga chiqqan norozilik tadbirida qatnashgan o'qituvchi ayol, norozilar bilan gaplashishga kelgan tuman hokimligi vakillari bilan uchrashuvda ketma-ket ikki nevarasining tug'ruqxonadagi og'ir sharoit bois olamdan o'tganini aytgan. Domilla ayol shunday yig'lab gapirdi-da, sersovet raislariga, yuqoridan kelgan muavinlarga, hokim muavinlariga yig'lab gapirdi-da, raddomda sharoit yo'q dedi. Bir borsang svet yo'q dedi, yana borsang ringin qog'oz yo'q dedi. Sovuqdan bollarim, ikkita nevaram mana shunday nobud bo'ldi, izimma-izim deb shunday yig'lab gapirdi-da. Deydi mazkur yig'inda ishtirok etgan Muzrobodlik ayol o'z ismi aytilmasligi sharti bilan. 13 fevral kuni Ozodlik muxbiri tug'ruqxonadagi og'ir sharoit bois ikki chaqaloq nobud bo'lgan oilani topishga urindi, ammo hozircha bunga muvaffaq bo'la olmadi. Surxondaryo viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mutasaddisi bu yilgi qish mavsumida sovuq tufayli umuman chaqaloqlarning nobud bo'lgani, xususan esa Muzrobodda shunday voqea bo'lganidan o'zining bexabarligini bildirdi. Yo'q, bunaqa noxush voqea bizga yetib kelgan yo'q hozi. Zalbim tushgani yo'q, yo'q, bo'lgani yo'q. Signal ham bergani yo'q. Chunki bu yerda kecha kunda videoslar tashkillashtirilgan sovuq rejimini saqlash bo'yicha. Biz hammasiga tayyorgarlik ko'rib, elektr dvijoklar bor. Mashina svetlari o'chgan paytda elektr dvijoklarni ishlatish kerak. Mana bu svet hozir bitta yerda emas, shaharda ham o'tyapti, hamma joyda o'chib turibdi, yonib turibdi. Bir soat, yarim soat o'chirib qo'yish hollari bo'lgan. Lekin o'sha paytda ular elektr dvijokni ishga tushirib ishlatish kerak. Dedi Surxondaryo viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi rasmiysi. Boshqarmaning yana bir mutasaddisi esa bolalar o'limiga oid statistika sir tutilishi va bu bilan faqat prokuratura idoralari shug'ullanishini bildirdi. 2011 yilda umumiy hamma viloyat bo'yicha ko'rilyapti bolalar o'limi. Sizlar aralashmaganlaringiz ma'qul, prokuratura tekshiryapti. U hali zasekretchini nima, hali komissiyani xulosalari chiqqan yo'q. Sizlar tekshirishga hali menimcha bo'lsa kerak-ku. Bunaqangi informatsiya berilmaydi. Aralashmaganingiz ma'qulroq. Dedi surxonlik mutaxassis. Viloyat va rayon prokuraturasidan esa bu haqda ma'lumot olishning imkoni bo'lmadi. Surxondaryo rayon tug'ruqxonalaridagi ahvolni o'rganish jarayonida ularning barchasi favqulodda og'ir sharoitda ishlayotgani aydinlashdi. Svet bo'lsa ko'mir yoqiladi-danu, pachada. Svet bo'lmasa tug'ruqxona sovib ketadi. Qanarda, shamda operatsiyaga dvijok qo'ydik, operatsiyani o'sha dvijokda qilyapmiz. Hammasini onasini qo'yniga makan tiqib qo'yapmiz. Elektr pech olib kelyapti, zavodskoyga ruxsat, lekin u ham svet bo'lmasa ishlamaydi. Oldin ikkita liniya edi bizda, uzluksiz bo'lardi. Hozir общий o'chiryapti, deyapti. 6 soat bo'ladi-da, 10 kishi oladigan bo'lsa. Endi o'shanda erta javob beramiz, bugun tuqqanimiz sog'sog'imiz bo'lsa, ertasiga javob beramiz. Ona ko'rpani tagida bolasi qo'ynida bo'lyapti. Deydi rayon tug'ruqxonalaridan birining o'z ismi aytilishini istamagan boshlig'i. Bosh akusherga ko'ra bunday sharoit bois nafaqat chaqaloq va yangi tuqqan ayollar, balki vrach va hamshiralar ham og'ir ahvolda qolgan. Sovuq holatda ishlayapmiz. Vrachlar juda ham operatsiya mahallada qiynalyapmiz. Ali bemor hech narsadan bo'lmasa ham sovuqdan qiynalyapti. Baribir operatsiyani stolga yalang'och qilib yotqizasiz-ku. Endi hozircha xudoni o'zi asrayapti shekilli. Har dam imkon bakalashkalarda suvlarni isitib, hamma yog'ida qo'yib, shu butun tug'ruqxonada agar bitta operatsiya bo'lsa, shu hammamiz o'shani tezda bo'lamiz. Imkon qadar shuni istaylik, sovuq qolmasin deb. Muzda baribir. Svet yo'q paytda muzlar kelmay, hozir ham yo'q svet. Deydi tuman tug'ruqxonalaridan birining bosh akusheri. Qahraton sabab O'zbekiston tug'ruqxonalarida yuzaga kelgan vaziyat bilan tanishdik. O'zbekistonning ko'p hududlarida qattiq sovuq va qor ko'pligidan maktablar ham yopib qo'yilgan edi. Ba'zi hududlarda, demak, kunlar nisbatan havoning sal isishi bilan qayta ochilgani aytiladi. Maktabda sovqotmayotgan o'quvchilar uyda sovqotishayotganliklariga to'g'ri keladi, chunki baribir elektr va gaz uzilishlari hamon davom etmoqda.
Ozodlik to'lqinlaridasiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 7-fevralda qabul qilgan Fanlar Akademiyasi tarkibini optimallashtirish hamda ilmiy muassasalari faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi qarorga binoan bir qator ilmiy muassasalar tugatiladi, ba'zilari qayta tashkil qilinadi. Tilga olingan qarorni Prezident Islom Karimov imzolagan. Akademiyada boshlanayotgan o'zgarishlarning ba'zi tafsilotlarini o'rganishga Sarvar Usmon harakat qildi. Qarorga binoan akademiyaning Samarqand mintaqaviy bo'limi va Algoritm injiniring ilmiy tekshirish instituti tugatiladi. Shuningdek, Andijon Namangan ilmiy markazi, Buxoro ilmiy markazi, Janubiy mintaqaviy ilmiy markaz, Farg'ona ilmiy markazi tugatilib, mulklari va loyihalari Andijon, Buxoro, Qarshi va Farg'ona davlat universitetlariga o'tkazib beriladi. Falsafa va huquq instituti ham tugatilib, loyihalari va mulki Milliy universitetga hamda Toshkent davlat yuridika institutiga o'tkazib beriladi. Akademiyaning issiqlik fizikasi bo'limi ham tugatiladi va bu bo'lim qilgan ish bilan bundan buyon yangi tashkil qilinayotgan ion plazma va lazer texnologiyalari instituti shug'ullanadi. Biokimiya instituti va fiziologiya va biofizika instituti tugatilib, ular o'rnida bioorganik ximiya instituti faoliyat yuritadi. Hukumat qarorida yana bir qator ilmiy muassasalarning tugatilishi yoki qayta tashkil qilinishi haqida aytilgan. Axborot agentliklarining Vazirlar Mahkamasi qarori to'g'risidagi xabarlarida aytilishicha, Fanlar Akademiyasi tizimidagi islohotlardan maqsad ilmiy muassasalar samaradorligini zamonaviy talablar darajasiga ko'tarish, oliy o'quv yurtlari ilmiy potensialini rivojlantirish hamda fan va ishlab chiqarish integratsiyasini kuchaytirishdan iboratdir. Islohotlardan ko'zda tutilgan maqsad va vazifalar sharhini izlab Fanlar Akademiyasining rasmiy saytiga kirdik. Oxirgi materiali 20 yanvarda joylashtirilgan mazkur saytda o'rganayotganimiz qaror to'g'risida qisqagina xabar ham yo'q. Umuman, hukumat qarori o'zbek olimlari uchun kutilmagan hujjat bo'lgan ko'rinadi. Har holda Fanlar Akademiyasi axborot bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi qarorni sharhlab berish to'g'risidagi so'rovimizga mana bunday javob qildi. Akajon, men hozir bu savolingizga javob bera olmayman, chunki men hozir nima deydi, просто tayyor emasman-da, hali tushunmasmi? Men hozir boshqa ish bilan band edim, hozir внезапный savol bo'yapti menga bu. Menga hozir срочно bitta срочно zadanie berildi, o'sha zadanie bo'yicha ishlayotdim, aka. Qaror matni bilan hali tanishishga ulgurmaganini Fanlar Akademiyasining sobiq prezidenti akademik Jo'ra Abdullayevdan eshitdik. Baxtga qarshi men haliga hujjatni ko'rganim yo'q. Men ketishdiki, keng qamrovlik, keng mazmunli hujjat chiqqan degan gapni eshitdim. Matematika va informatsion texnologiyalar instituti ham hukumat qaroriga binoan qayta tashkil qilinayotgan ilmiy muassasalardan biri. Institutning ismini aytmasligimizni so'ragan akademiyaga bunday dedi. Hozir ikkiga bo'linib, matematikasi Milliy universitet qoshiga, matematika institut Milliy universitet qoshidagi institut bo'lib ketyapti. Informatika qismimiz Axborot texnologiya universitetiga o'tib ketyapti. Markaz bo'lib. Boshlangan islohotning qanchalik zarurati borligi to'g'risida suhbatdoshimiz mana bunday fikr bildirdi. Endi prezidenti anaqasi vazir makan qarori chiqqan. Hozir uni kerakmi, kerak emasmi muhokamasini uni mana anaqasi yo'q. Endi qaror chiqib bo'ldi-ku. Qarorning natijasi qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Qaror chiqdi-ku, buni realizatsiyasi hali endi amalga oshish jarayoni boshlanmoqda. Nima bilan tugaydi oxirida, yaxshi bo'ladi, yomon bo'ladimi? Nima deya olmayman hozir. Dedi Matematika va informatsion texnologiyalar instituti vakili. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tarkibida uning sayti ma'lumotlariga ko'ra 5565 xodim ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanadi. Akademiyada 93 akademik, 448 fan doktori va 1040 nafardan ziyod fan nomzodi mavjud. 7-fevral kungi qaror qabul qilinguniga qadar akademiya tarkibida 37 ilmiy muassasa bo'lib, ularda 117 ixtisos bo'yicha 423 doktorant va aspirant o'qiyotgan edi. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Moskvaning janubiy g'arbiy okrugida 2 nafar o'zbekistonlik ayolni fohisha sifatida pullamoqchi bo'lgan shaxs hibsga olingan. Voqea tafsilotlarini Moskvadagi muxbirimiz Umidbekdan eshitamiz. Payshanba kuni kechki payt Moskvaning Zyuzino tumaniga qarashli Katta Yushunskaya ko'chasidagi mehmonxonalardan birida Moskva jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan 46 yoshli Lipetsklik shaxs hibsga olindi.
Janubi G'arbiy okrug ichki ishlar boshqarmasi rasmiysi Galina Mikhailovaga ko'ra, xaridor sifatida oldi berdiga chiqqan politsiyachilarga bu shaxs 2 nafar o'zbekistonlik fuqaroni sotmoqchi bo'lgan paytda qo'lga olingan. Две девушки уроженки Узбекистана 24 лет, как бы им сказали, что их вот как бы повезут до утра, да? 24 yoshli 2 nafar o'zbekistonlikni jinoyatchilar bir joyda ertalabgacha ish borligiga ishontirgan. Qizlar hatto 50 ming rublga pullanayotganliklarini bilmagan. Lipesklik deyilayotgan 46 yoshli shaxs asli Tojikiston fuqarosi ekanligi aniqlandi. Dastlab politsiyachilarimizga odam sotishni taklif qilayotgan bu shaxs haqida operativ ma'lumot yetib keldi. Xodimlarimiz u bilan aloqaga chiqib, uchrashuv joyini belgilab olishdi. Uchrashuv chog'ida u qizlarni aniq fohishalikka sotayotganini ma'lum qildi, dedi Galina Mikhailova. İçki işler başkanması xodimasının so'zlariga ko'ra, jinoyatda ayblanayotgan shaxs bilan bo'lgan muloqot maxsus audio va video tasvirga tushirib olingan. Tovar sifatida taqdim etilgan 2 nafar o'zbek qizini ko'zdan kechirgan operativ xodimlar oldi-sotdi shartlariga ko'ngan va sotuvchiga pulni uzatgan. Keyinchalik tergovchilar ismi Malik Tursunov ekani aytilayotgan bu shaxsning katta jinoiy guruh tarkibida jinoiy faoliyat bilan shug'ullanganini aniqlaganlar. Sotuvchi pulni politsiyachilardan olib yaqinda boshqa tovar kelayotganini gapirgan, deya davom etadi Galina Mikhailova. На вопрос также сотрудников о том, что возможно ли еще, да, как бы он сказал, что да, так как через там 2-3 дня приедет новая партия, как он их назвал. U politsiya xodimlariga ha, 2-3 kun ichida Tojikistondan ayol erkaklardan iborat yangi partiya keladi dedi. U bu odamlar uchun biroq xavotir olmasligini ham qo'shib qo'ydi. Shundan keyingina operativ xodimlar uning qo'liga kishan solishdi. Hozirda Tojikistonlikka nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi va u tergov izolyatoriga joylashtirildi, dedi Moskva shahar Janubi-g'arbiy okrug ichki ishlar boshqarmasi matbuot markazi inspektori Galina Mikhailova. Moskva shahar ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, mazkur ish yuzasidan shahar bosh tergov boshqarmasining tergovchilari tomonidan odam savdosi bo'yicha Malik Tursunovga qarshi jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bu jinoyat aloqadorligi sud tomonidan isbotlansa, asli Tojikistonlik, endilikda esa Rossiya fuqarosi bo'lgan Malik Tursunov 3 yildan 10 yilgacha qamoq jazosiga tortilishi mumkin. Politsiya bu shaxsning odam savdosi bilan bog'liq boshqa jinoyatlarga aloqadorligini tekshirmoqda. Midbek Ozodlik radiosi Moskva. Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida mamlakat bosh prokurori kiritgan pornografik mahsulotlar tarqalishiga qarshi kurashni kuchaytirishni ko'zda tutuvchi qonun loyihasi muhokama qilinmoqda. Tafsilotlar bilan Sarvar Usmon. Aslida shu paytgacha ham O'zbekistonda pornografik mahsulotlar tarqalishiga qarshi kurashning qonuniy asoslari mavjud edi. Mamlakat Jinoyat kodeksining 130-moddasi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 189-moddasi pornografiyaga qarshi kurashning o'sha qonuniy asoslaridir. Xabarlarga qaraganda, so'nggi 3 yil ichida O'zbekistonda umumiy qiymati 44,5 million so'mlik yoki 24,6 ming dollarlik pornografik mahsulot qo'lga olingan. 430 kishi javobgarlikka tortilgan. News.uz.com saytining xabar qilishicha, bosh prokuror taklif qilayotgan o'zgartishlardan Jinoyat kodeksining 130-moddasini yangi tahrirda to'ldirish nazarda tutiladi. Yangi tahrirdagi moddaga binoan pornografik mahsulotlarni tarqatish, reklama qilish, namoyish etish maqsadida O'zbekiston hududiga olib kirish yoki tayyorlash eng kam ish haqining 400 baravaridan 600 baravarigacha jarima, 3 yilgacha axloq tuzatish yoki 6 oygacha qamoq jazosiga hukm qilinadi. Jinoyat takroran yoki guruh tomonidan sodir etilsa 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish tarzida jazo belgilanadi deb xabar qildi news.com sayti. Bas, pornografik mahsulotlarga qarshi kurashni kuchaytirishni mamlakat bosh prokurori taklif qilayotgan ekan, demak, bu muammo O'zbekiston uchun shu kunda o'ta dolzarb muammolardan biriga aylangan. Chindan ham shundaymi? Biz bu savolni O'zbekistonlik faol yoshlardan biri, fuqarolik jamiyati yosh faollari guruhi a'zosi Sanjar Saidovga berdik. Uning aytishicha, pornografik mahsulotlarga qarshi qonun mavjud ekanligiga qaramay, Toshkentning ba'zi bozorlarida porno filmlarni bemalol sotib olish mumkin. Masalan, Fizikovka degan bozor bemalol ochiqchasiga sotiladigan holatlarni ham kuzatish mumkin. Buni orqasida huquq tartibot organlari, ya'ni bozor tartibga sotiladigan odamlarni o'zlari ham shundan qaytadan olib manfaatdorligini ko'rishimiz mumkin. Demak, Tezikovkada porno film sotib olish mumkin, a?
zavodamiz bir monitoring mashg'ulot o'tkazgan paytimizda ochiqchasiga sotib turardi. Sanjarning aytishicha, shu paytgacha hukumat pornografik mahsulotlar tarqalishining oldini olish uchun internet kafelarni ham nazorat qilib keladi. Biroq, davom etadi Sanjar. Pul sotish ishlaydigan internet kafelar ham bor. Ko'proq Toshkent shahrida joylashgan. Kechki paytda bemalol shunaqangi saytlarga kirib nima qilish nimasi bor edi. Pornografik mahsulotlar tarqalishiga qarshi kurashni kuchaytirishni ko'zda tutuvchi qonun qabul qilinishi internet ustidan nazorat kuchaytirilishiga bahona bo'lmaydimi? Bu savolga javob berar ekan Sanjar, qo'rqishning hojati yo'q. Hukumat yopmoqchi bo'lgan saytlarning hammasi yopib bo'lingan degan fikrni bildirdi. Bugungi kunda O'zbekiston eng internet cheklangan mamlakatlar qatoriga kiradi dunyo bo'yicha va deyarli ozgina tanqidiy imkonlardan bo'lmasa tahliliy imkonlarda yozadigan hamma internet resurslar bugungi kunda o'zi blokirovka qilib bo'lingan. Undan ortig'i o'zi mani nazarimda shunaqa bo'lib qo'ygan o'zi. Fuqarolik jamiyati yosh faollari guruhi a'zosi Sanjar Saidov edi. Bosh prokuror ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 189-moddasiga ham o'zgartirish kiritishni taklif qilmoqda. Moddaning yangi tahririga binoan axloqqa zid ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan fuqarolarga eng kam ish haqining 50 baravaridan 100 baravarigacha, mansabdor shaxslarga 100 baravardan 150 baravarigacha jarima belgilanadi deb xabar qildi news.uz.com. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Bugungi xabarlar qisqa sadrlarda. 2002-yilda Indoneziyaning Bali orolida 202 kishi hayotiga zomin bo'lgan portlashni uyushtirishda ayblanayotgan Umar Patek ustidan sud boshlandi. Amsterdam aeroportini portlatish bilan tahdid qilgan shaxs ushlangan. Schiphol aeroporti hojatxonasiga berkinib olib, bomba portlatish bilan tahdid qilgan shaxs qo'lga olingan. Suriya harbiylari norozilarga hujumni qayta boshlagan, xalqaro tinchlikparvar qo'shinlarining mamlakatga kiritilishini rad etgan Suriya hukumati o'z harbiylarini yana norozilik davom etayotgan hududlarga yo'llagan. Pokiston bosh vaziriga rasman ayblovlar qo'yildi. Pokiston Oliy sudi sudga behurmatlik qilgan va bo'ysunmagan deya bosh vazir Yusuf Riza G'iloniyga nisbatan rasman ayb e'lon qildi. Dasturimiz davom etadi. Energetik buhron xususiy biznesni to'xtatib qo'ydi. Favqulodda sovuq kelgan bu yilgi qish mavsumida O'zbekiston yaqin tarixida misli ko'rilmagan gaz va elektr taqchilligi yuzaga chiqdi. Ammo hozirgacha hukumat rahbarlaridan birortasi xalq oldiga chiqib, na bu muammoni tan oldi va na uning nima sababdan yuzaga chiqqanini haqida izoh berdi. Tuyani shamol uchirsa, echkini osmonda ko'r deb bejiz aytmaydi. Davlat qaramog'ida bo'lgan maktab va kasalxonalarda na elektr va na gaz yo'q. Bu yilgi mavsumda faoliyati gaz va elektrga qaram xususiy korxonalarning ko'pchiligi taqa-taq to'xtab qoldi. Ozodlik vaziyat ko'lamini aniqlashtirish maqsadida O'zbekistonning turli viloyat va shaharlardagi xususiy tadbirkorlar bilan davomli suhbatlar uyushtirib kelmoqda. Bugungi suhbat qahramoni janubiy viloyatlardan birida 10 yildan beri bir necha un tegirmonini yurg'izib, bir necha odamni ish bilan ta'minlab kelgan 42 yashar tadbirkor suhbat yozib olingan kunda Ozodlik bu tadbirkorni 10 yildan beri deyarli to'xtamagan tegirmonlari 4 oydan beri uchib yotgan bir vaziyatda topdi. 3 ta tegirmonim bor. Kechagacha o'sha bilan faoliyat, masalan, bir kunda 2 tonna 3 tonna bug'doyni qayta ishlab 10 qutichar bozorga sotardik. Hozir endi qishda kunich iloji svet yo'q bo'lsa, gaz yo'q bo'lsa, issiq suv kerak-da, chunki navlash kerak, boshqa qilish kerak, bolalar yotadigan joy kerak. 3 ta 4 ta bolalar ishlaydi, men bilan birga endi hozir imkoniyati yo'q. Qachon to'xtab qoldi biznesingiz? O'sha noyabrdan boshladi-yu. Nimaga to'xtadi? Svet yo'q-da. Tegirmon elektr bilan ishlaydi-da? Ha, albatta. Davlatga soliq to'laymiz, oldindan svet pulini to'lab qo'yamiz. 3 ta 4 ta ishimiz bor. Lekin hozir imkoniyati yo'q. Dvijok xususiy bilan sarf qilish iloji yo'qmi? Hozircha sal qiyin bo'lib turibdi, chunki bizlar ham birinchi yil shunday bo'lishi, dvijokni endi qidirib ko'rish kerak, endi bosh yil o'tmasak bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, Rossiyaga ketish kerak. Necha yildan beri tegirmoningiz ishlayotgandi? 10 yil. 10 yildan beri ishlayotgan tegirmoningiz bu yil birinchi marta to'xtadimi qishda? Ha, bu birinchi marta. Chunki hech qachon bunday bo'lgan emas. O'tgan yillarda nima bo'lardi? O'tgan yil ishlasa bo'lardi, endi ja sovuq bo'lsa, yomg'ir bo'lsa,
2 saat, 3 saat, 3 saat, 6 saat, 2 gün 3 falışı mümkün edilir. Lekin bırak hangi, hazır 3 aydan beri taşlı yok ki. Özü demek, kıştayam ihtiyaç var ha, şu tegirmaniyiz işlep duruşu ki. Ha, elbette. Çünkü devlet de az magazinlerde, birinciden, gideyim, kımmet bulup getirdi. Şu talon edilirlerdi, mutlular, çekirelerini, 2 kilodan mı, kançadan birerdi. Lekin gideyim, sıfat pas. Devletki. Sas yetkin bunların buladı, hani taşı bunların buladı. Sas adamlar köyçülük olmaydı. Bizler lakin satsak, ismi familiyamız, bu hayatta tırışımız, bu odada tırağımız, özümüz cevap veriyoruz, mahsulatımız, strategi hem, narkı hem. Eğer buranın tarafı gençlik bulsa, pulunu hem kaytarıp veriyoruz, onunu hem kaytarıp veriyoruz. Sası bizler şimdi işançlı bu işe hareket kılıyoruz. Bazarda satar değil ha? Yok, tegirmanda özünü alıp geçer miydi? Tegirmandan alıp geçer miydi ki aslında bazarda satılar. Demek bazarıyız yakşıydı. Ha, doğru. Şimdi ne böyleyse, ne bu yıl şuna kabul oldu? 10 yıldan beri bana kışta işlep dururken eken tegirmaniyiz, ne kim ne kabul yap? Şimdi, ne diyorsun eken? Yani ki sırtı altıra, içi altıra, yegende bu kendini kolu yaptı da devletimiz ahvalı, halatı. Yani şüphe et geçiyor, işte eskilerde küçü bilen, kuvvet bilen kirli. Ya, brendde saha yok ki, ne fakat yok, ne elektrik, ne gaz, ne yol, ne talim sisteması. Şimdi buna söyleyeyim, ne brendde saha alı, bir rozlangan yok. Ama daha mı tamam ofaya gidiyordu ki? Diyorum bu düşün. İşlep çıkarış yok da. Burcayda işler o 20 yıldan beri ahalı kança köpeydi. Lekin hali bırakta yani Özbekistan'da yani elektrostansiyon kuruldu bir istikanımız yok. Ya ki o şey 20 yıldan beri Türkiye'nin bu şekilde bırakta bir linya almıştırıp yangilenen ya zamanı bırakta kurganımıza kurganımıza. Şimdi biz de sizi kuda kalırsa kaçan başlamak istiyoruz kayıtadan? Var mı şuna kovmuyuz? Yoksa bu lan yapıldı mı? Yerde, yerde yapılgen ya. Şimdi Mart'tan başlar Svet Bolat yaptı. Ya ki Svet Bolat'ı katlara karacatı da sen ücret yollarını toparmış şekilde. Katta bu investisyon kılıp sermaye atkızıp, sermaye işletip, bir ne madır kılaman deyseyiz, işanç yok da onu işlep geçişe. Ya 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 ya. Ona imkaniyatı yok. Onu kükürgenimiz vakti de. Bizi sistemede yok. Bizi sistemede fakat talaş gerek. Tamam bizi şunçalık bir medeniyatsız ligimiz bir rozlansın bu halkım, vatanım, yurtum, geleceğim diye nesi yok. Bizler şu fakat bugün topsak, yiysek, o yandan yukup gitmemiz ona anasıyla düşünce yok. Yani maili adamlar için uruş davruş diyeyim, açarçılık davruş diyeyim yaşayken ki. Hop yaşayınız. Lekin bizge bitti. Hali ki karnım giyemez, kadrım giyemez. Nima kerak ular chiqsin ministrlar ha shunaqa sharoit og'aynlar qiyinchilik muammo mana shunaqa shunaqa bo'lyapti ish topilmayapti boshqa boshqa ochiq aytsin odam kuyunadi har qanday odam ham aqli bo'lsa to'g'ri gapga ko'nadi lekin faqat chiqib bizlar zo'rmiz dunyoda birinchi o'rindamiz bu yolg'on gapirib bu nima ish kerak buni O'zbekiston janubiy viloyatlaridan birida yonilg'i taqchilligi bois o'z biznesini, tadbirkorlik faoliyatini to'xtatishga majbur bo'lgan kichik tadbirkor bilan suhbat edi. Rasmiylar bosimidan muhofaza qilish maqsadida Ozodlik bu shaxs ismi sharifini oshkor qilmadi. Ozodlikning jonli eshitirishida qatnashishni istaysizmi? Toshkent vaqti bilan soat 21:30 dan 22 ga qadar bizga qo'ng'iroq qilsangiz, Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamiz orqali jonli eshitirishimizda ishtirok etish imkoniga ega bo'lasiz. Bu imkondan foydalanish uchun esa dastur avvalda qo'yiladigan savolga mulohaza bildirishingiz kerak. Ozodlikka qo'ng'iroq nomli yangi sahifamizda qatnashish uchun bizga qo'ng'iroq qoldiring yoxud SMS yo'llang. Telefon raqamlarimiz +420 602 61 27 13 yoki +420 773 26 72 30. Ozodlikka qo'ng'iroq, ozodlikka chiqishning yana bir qulay imkoni. Ozodlikda dasturimiz davom etadi. Rossiya prezidentligiga nomzod Vladimir Jirinovskiy o'zining saylovoldi videorolikida eshakni savalagani Rossiya siyosiy sahnasida janjalga sabab bo'lmoqda. Rossiya liberal demokratlar yetakchisi bilan bog'liq bu janjal tafsilotlarini Umidbekdan eshitamiz. Video klipda Rossiya Liberal Demokratik Partiyasining o'zgarmas yetakchisi Vladimir Jirinovskiy chang'a arab olingan eshakni beayov savalayotgani tasvirlangan. Biroq internet foydalanuvchilari va hayvonot olami himoyachilari g'azabiga bu ham emas, balki Vladimir Volfovich Rossiyani eshakka qiyoslayotgani sabab bo'ldi. Вы во что обратились? Вот этот паршивый маленький ослик символ нашей страны. Если я стану президентом, у нас вновь появится удалая тройка. Шоу! Biz nimaga aylandik? Mana shu qo'tir, kichkinagina xotik mamlakatimiz timsolidir.
Agarda men prezident bo'ladigan bo'lsam, biz yana Azamat Rustroykasiga aylanamiz. Hayda, hayda deb boshqaradi eshakka LDP rahbari. Biroq eshak joydan jilmaydi. Shunda u jon jahti bilan eshakni savalay ketadi. Yeli двигается, идти не может. На месте стоит вся страна. Шоу! Arang qimirlayapti, yura olmayapti, joyida turibdi. Butun mamlakatimiz joyida turibdi. Hayda deya jahl qiladi Vladimir Jirinovskiy. Nihoyat savollashlarga dosh bera olmagan xotik chang'ida o'tirgan Jirinovskiyni bir amallab tortib ketadi. Videorolik Jirinovskiy hammasi yaxshi bo'ladi degan shior bilan yakunlanadi. Jirinovskiy i budet luchshe. Vladimir Jirinovskiyning saylovoldi klipi paydo bo'lishi bilanoq blogerlar uni sharhlashga tushdi. Deyarli hammaning eshakki rahmi keldi. Vladimir Volfovich esa bag'ri toshlikda ayblandi. Eshakka shunaqa munosabatda bo'lsa, mamlakatning ahvoli ne kechadi? Deya savol beradi Nikstafeyev nomasida izoh qoldirgan shaxs. Jirinovskiy, siz bizni umuman eshaklar qatoriga qo'shib qo'ydingizmi? Deya ta'jublanadi Dostoyevskiy. Taniqli teleboshlovchi Kseniya Sobchak esa xotikchaning aybi nima? Eshakni Jirinovskiydan qutqaraylik deya Twitterga tashlagan xitobi jamoatchilik e'tiborini o'ziga qaratdi. Seshanba kuni uy hayvonlari himoyasi jamiyati Jirinovskiyni sudga tortayotgani ma'lum bo'ldi. Jumladan jonivorlarga axloqiy munosabat tarafdorlari va jonivorlarni himoya qilish xalqaro tashkiloti faollari bu rolikni ko'rsatmaslik talabi bilan chiqdi. Rossiyada shu yilning 4-martiga belgilangan prezidentlik saylovidan oldin nomzodlar kampaniyasi avj olib bormoqda. Saylovoldi kampaniyasi doirasida o'tkazilayotgan telebahslardan birida o'z xalqingizga shunday munosabatda bo'lishga uyalmaysizmi? Deya eshak tushgan rolik eslatilganda LDP yetakchisi ikkilanmasdan: "Сегодня вот этот ослик. В том-то и дело, что сегодня так опустили мы нашу страну, что вот если сравнить великолепную тройку и вот этот ослик, Odamlarimiz 100 yildan beri xo'rlanyapti. Biz mamlakatimizni shu darajada oyoq osti qildikki, u mana shu eshakka o'xshab qoldi. Butun mamlakat jinni bo'lyapti. Hamma yoqda Putin, Putin, Putin. Qizig'i bunda Putin aybdor emas. Uning sheriklari shunday qilyapti. Mening roligim esa eshak Rossiyaning timsoliga aylanmasligini yoqlaydi." deya javob berdi. Jamoatchilik bosim ostida qolgan Vladimir Volfovich bu eshak uning dala hovlisida jurnalistlar va jonivorlar himoyachilarining ko'pchiligidan ham ko'ra yaxshiroq yashashini ta'kidladi. Bu eshak dachamda yashaydi va mening 60 yilligimga sovg'a qilingan. 1 kilo yuk ko'tarmagan. U sizdan yaxshi yashaydi va uning alohida kvartirasi bor, deya maqtanadi Jirinovskiy. U shuningdek xotikka Proxor yoki Proshka deb nom qo'ygani, 5 yildan beri g'irt bekorchi bo'lib yashayotganini qo'shimcha qildi. Prezidentlikka nomzodlardan birining ismi Mixail Proxorov ekani, ba'zi kuzatuvchilar liberal demokratlar yetakchisi eshakka bunday nom berib, o'z raqibini kamsitganiga ishora sifatida qabul qilmoqda. Rossiya prezidentligiga nomzodning saylov shtabida esa Vladimir Volfovich hech qanaqa eshakni savalamagan, qamchi bilan biroz niqtaganini ma'lum qilishdi. Markaziy Osiyo va Arab dunyosida millionlab odamlar shunday qilishadi. Shuning uchun turli tashkilotlarning provokatsiyalarga javob berish shart emas deb hisoblaymiz. Dedi LDPRning Davlat Dumasidagi vakillaridan biri Aleksey Ostrovskiy. O'zining millatchilik chiqishlari va janjallari bilan nom qozongan Vladimir Jirinovskiy o'tgan seshanba kuni Rossiya parlamentida yana bir mushlashuvni keltirib chiqarishiga oz qoldi. Davlat Dumasida 4-fevral kuni bo'lib o'tgan ommaviy norozilik mitingi muhokama qilinayotgan paytda LDPR yetakchisi aksil inqilobiy bayonot qabul qilmoqchi bo'lgan Yedina Rossiya namoyandalarini kaltaklamoqchi bo'ldi. Senlar bu yerda bizning og'izlarimizni yoptilaring. Ana endi ko'chadagilar og'zini yopib ko'rchi, deya baqirdi parlamentdoshlariga Vladimir Jirinovskiy. Jirinovskiy parlamentda 1 marta janjallashayotgani yo'q. 1995-yilda u deputat Yevgeniy Tishkovskayani zalning o'zidayoq sochidan tortib kaltaklagan. 2005-yilda esa Jirinovskiy Rodina partiyasi deputati Andrey Savelyev bilan ochiqchasiga mushlashgan. Midbek, Ozodlik radiosi. Moskva. Demak, Rossiyada prezidentlik saylovi kuni yaqinlashar ekan, saylovoldi kampaniyasi qizgandan qizib bormoqda. Eslatib o'tamiz, Rossiyada prezidentlik saylovlari mart oyida bo'lib o'tadi va joriy bosh vazir Vladimir Putin yana bir muddat prezidentlikka saylanishi kutilmoqda. Ayni paytda muxolifat faollari xalqni mart oyida bo'lib o'tajak prezidentlik saylovida Putinga ovoz bermaslikka chaqirmoqda. Dasturimizni hafta savol rukni bilan davom ettiramiz. Kommunal xizmatlardan qarzingiz bormi? Toshkent shahridagi avtosalonlarda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomobil xaridorlaridan kommunal xizmat haqqining to'langanini tasdiqlovchi kvitansiyalar talab qilinmoqda. Ba'zi tashkilotlar xodimlardan kommunal xizmatlar haqi avtomatik ravishda oylik maoshlaridan
olib qolinmoqda. Buni ozodlikka qo'ng'iroq qilgan tinglovchilar ma'lum qildi. Hafta savol ruknining bu sonida respondentlarga kommunal xizmatlardan qarzingiz bormi degan savol bilan murojaat qildik. Hasanjon studiyamizda. Demak, bugungi hafta savoliga respondentlardan qanday javoblar olindi? Hurmat, hafta savolini odatdagidek O'zbekistonning turli viloyatlaridagi turli sohalarda faoliyat yuritayotgan odamlarga berdik. Avvalgi so'rovlardan farqli o'laroq bu gal respondentlarning aksari kommunal xizmatlardan qarzingiz bormi degan savolga qarzimiz yo'q deb javob berishdi. Masalan, toshkentlik pensioner Abduqahhor ota har qanday vaziyatda ham davlatdan qarzdor bo'lmaslikka harakat qilishini aytdi. Odatdan bo'ladi, yoshligidan osh bo'lsam ham davlatga qarzni xolamayman deb. Lekin pensiya olaman, mana 280 ming pensiya beradi. Gazga, suvga qarzim rashid qo'yuraman deb. Vaqtida o'rganganman mana shu yoshligidan o'shunaqa. Kechida pensiya oldim. Gazga 136 ming to'ladim. 1200 kubiga. Isitletga to'ladim 127 ming. Svetga to'ladim. Kechki bo'yicha hozir qarzim yo'q. 50 ming kelgani suvga to'ladim sirasi. Endi aytib o'tganimizdek, ba'zi tinglovchilar davlat tashkilotlari xodimlaridan kommunal xizmatlar haqi avtomatik ravishda oylik maoshlardan olib qolinayotgan ekan. Bu ma'lumot qanchalar to'g'ri? Hurmat, biz bog'langan respondentlarning bir nechtasi kommunal xizmatlar pensiya oylik maoshlardan olib qolinishini, ba'zilar kommunal xizmatlarga plastik karta orqali o'zlari haq to'layotganliklarini aytdi. Boshqalar esa kommunal xizmatlar uchun o'zlari oldindan pul o'tkazayotganliklarini aytdi. Ular buni ertami yoki kech baribir pul to'laymiz deb izohlashdi. Masalan, Mehnat va aholini ijtimoiy himoya qilish vazirligi xodimi Jahsiliq ham elektr gaz uchun oldindan 20-30 ming so'm pul to'lab qo'ygan ekan. Yo'q, yo'q, qarz yo'q. Uyda o'zim yemasa balashaga to'laydi. Kredit plata o'tkazib qo'yibmiz. Kechayapti shaxning hisobidan ham o'tkazdik-ku bu yoqdan. Udirjenay qilib aylikdan. Qarz bo'lmasa da peredoplata o'tkazing deb shunday topshirma bo'ldi, shu peredoplata o'tkazib qo'yibdi. Qaznachiyada shunday topshirma bo'ldi. Bir ikki hafta bo'ldi, bir hafta ikki hafta. O'tkazdik kommunalga, hamma nima bo'yicha, kommunal bo'yicha gazga yo'lmasa, u jilatinida gazga yoki svetga bir nimasini kommunalga o'tkazish kerak. Qarz borlar qarzini to'laydi, qarzing yo'q bo'lsa da peredoplata o'tkazayotgan bo'lsang, pajalanadi. Shunday deb, mayli o'tkazib qo'yakdi, bir 20 ming, 30 ming o'tkazib qo'ydikdi. Baribir ertaga shu yaqasanmi to'xta gazni. Hafta savoliga javob berganlar orasida kommunal xizmatlardan qarzimiz bor deganlar ham bo'ldimi? Hurmat, biz bilan muloqotda bo'lgan respondentlarning hammasi kommunal xizmatlardan qarzdor emasmiz deb aytishdi. Shu bois biz Toshkentning Amir Temir mahallasiga qo'ng'iroq qilib, qo'mita raisi Gulchehra opadan mahallada kommunal xizmatlarni to'lay olmayotgan oilalar bormi deb so'radik. Javob esa mana bunday bo'ldi. Bor. Masalan, 5800 aholidan 30 odam bu unaqa aytadigan nima emas, nima deydi, 2% ni olib qaraganda. Asosan issiq suvni to'lolmayapti. Sababi ko'p bolalik, nogiron, ketma-ket xonadonlarga o'lim tushgan bir xillariga. Endi bizlar o'zbekchilikda bilasiz. Ha, men yordam berish harakatini qilaman. Men bekitadigan jami, mana men 15-chi kislagacha hujjat olamiz biz. Kam ta'minlangan oilalarga yordam arizalarini berishadi. O'sha arizalar orqali, masalan, bizim kriteriyadan chiqmagan holatda, masalan, yordam beraman. Ma'lum 100 ming bersam, o'sha 100 mingni nima qilsam ham, olsa ham, shuni to'lasa ham ushalarga plusu, masalan, mahallani bu qarzdorligi kamayayotgani. Muhtaram tinglovchi, efir vaqti cheklangani bois hafta savoli rubrikasining kommunal xizmatlardan qarzingiz bormi degan savolga respondentlar bergan hamma javoblar bilan tanishtirish imkoniyatiga ega emasmiz. Javoblarning to'liq matnini Ozodlikning internetdagi saytida o'qishingiz va ayni savolga siz ham o'z javobingizni, fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin internetdagi manzilimiz. Ozodlik radiosi internet sayti manzili www.ozodlik.org. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Demak, navbat erkin mikrofon eshitirishiga tinglovchilarning fikr mulohazalari erkin mikrofonda jamlandi. Matchlarga kamera o'rnatilayotgani bizga yoqmayapti deya bildirdi o'zini Islomboy deb tanishtirgan 24 yashar namanganlik dindor. Mana bizni Namanganda deyman, shu ayrim matchlarga bir kamera qo'yib tashlagan ekan, shuni gapiraman, o'xshagan ekan.
Kamera. Kamera qo'yishgan. Ha, shu kamerani qo'yib ketishdi-da, shu vaqtda biroq atrofim ichida bir narsa qilona, bir shuni chustan bir tushirdim, chiqqan shunaqa kamera o'rgan ekan, shanga bir nima maqsadda qo'yishgan bilmadim. Endi shanga nima bir bag'ir shanga bir hayvon bo'lib bir telefon qilardim. Qanaqa kameralar qo'yilgan? Qayerga qo'yilgan? Odam siyodaxon joyda bor, ishini tekgan, uzoqqa ko'rib tushgan, ishidan kelgan anaqalarni oladi. Ha, ikkita ishi bo'lib hisoblamay, kel to'g'ri ikkita qilib tushgan. Nima qilgan edi? Endi xavfsizlik bois qo'yilgandir balkim. Xavfsizlikni ta'minlash uchun qo'yilgandir balkim. Ha, endi mana nazaram bo'yicha endi shu nima deydi, bir hali kritika olamanlarni shuni o'li bir mabodo bir mabodo to'planib bilan kirgan bo'lsa, shuni kamera saqlab bo'lsa, shu haqida mojaga gapiryapmanmi? O'zingiz nima deb o'ylayapsiz? Kamera nimaga qo'yilgan deb o'ylayapsiz o'zingiz? Man o'ylashimcha endi shu endi bir odam ko'p bo'lgan saytda juma kunlari bir shanga bir kunlar mana anaqa bo'yicha bir yaxshi narsa emas endi qo'yishgani sabab. Nimaga yaxshi emas? Endi yaxshi emas. Endi nimaga desangiz endi eskida qo'yilmas kelinganda bu narsa endi yaqindan endi qo'yilsa endi g'alatida endi bu narsa nima deydi bir odamlar ta'sirga tushib qoladiku, ta'sirga tushganda haligi insonlar haligi odamlarni baqa bo'lsa payt qo'ysa bo'ladi endi mana hozirgi vaziyatda endi yaxshi emasda. Taqib maqsadida qo'yilgan deb o'ylayapsizmi? Ha, shunaqa shunaqa maqsadda ha endi Hamma masjidga qo'yilganmi kamera? Hamma masjidga qo'yilganmi kamera? Endi shuncha ikkita masjidga qo'yilgan ekan. Qaysi masjidga? Qaysi masjidlarga? Shahardada endi. Namangan shahrida. Demak, namanganlik dindorning aytishicha, Namangan shahridagi ayrim masjidlarga kameralar o'rnatilgan. Ovoz sifati uchun uzr so'raymiz. Navbatdagi tinglovchimiz Buxorodan. Buxoroda maktablar qayta ochildi, lekin o'quvchilar sovuq sabab qoldirgan darslarni to'liq o'zlashtira olishmayapti, deya o'z ismi efirda berilishini xohlamagan g'ijduvonlik o'qituvchi gapiradi. Onatiladir yo fan o'qituvchisiman. Yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi ko'rik tanlovining respublika bosqichida 2007-yil sovrindoriman. Endi hozir maktabda qanday? Nima, maktabda o'qisa bo'lyaptimi? Maktabda sovuqda o'qishlar bir 3 kun to'xtab qoldi. Maktab juda katta rekonstruksiya qilingan maktab, lekin gaz yo'q. 3 kun to'xtab qoldi o'quvchilarning davomati. Qanday desam 50% darajada desam ham bo'ladi. Hozir endi maktablar qaytadan ochildimi? Qaytadan ochildi. Aha. Endi hozir mana o'tmay qolgan darslarni qanday o'zlashtirishyapti bolalar? O'tilmay qolgan, mana maktab yopilgan paytda o'tilmay qolgan darslarni qanday o'zlashtirishyapti? O'tilmay qolgan darslarni qo'shimcha mashg'ulotlar orqali olib borishyapti o'qituvchilar. Hozir endi qanaqa ahvol? Maktabda sinflar isib qoldimi? Sinflar yo'q, sinflar isigani yo'q. Sinflar juda ham sovuq hozir. A qanday o'tilyapti darslar? Biz men o'zim viloyat gaz nimasiga, viloyat gaz bo'limini boshlig'iga, boshqarmasini boshlig'iga Umurovga, Fozuljon akaga nima qilganman? Ariza bilan murojaat qilganman. Lekin hududimizda o'zi Rizvonda o'sha ulkan qishloq fuqarolari yig'inida 3 yildan buyon gaz Chimkent trassasidan gaz olamiz deb ovoz yig'ilgan, lekin gaz yo'q hozir. Masalan, meni bitta o'zim o'qituvchiman 1.5 million so'mga o'tin sotib oldim. Maktabda ahvol juda ham qoniqarsiz darajada hozir. Majbur bo'lsa kelishadi o'qitish kerak. Sovuqda sinflar sovuq, kiyimda o'tirishadi bolalar, o'zini kiyimida o'tirishadi. Buxorolik o'qituvchining aytganlari edi. Navbatdagi tinglovchimiz Chirchiqdan. 2 hafta oldin Chirchiqda qozoqlar va o'zbeklar o'rtasida nizoga guvohi bo'lgan talaba gapiradi. Chirchiqda Ruh ishqibozining qo'shig'i sabab qozoqlar va o'zbeklar o'rtasida milliy nizo kelib chiqishiga bir baxya qolgan edi, deydi o'z ismini aytmagan 23 yashar Chirchiqlik talaba. Men Chirchiqdan. Qozoqlar bilan o'zbeklar o'rtasida janjal chiqqan deyshyapti 2 hafta oldin. O'quvchilar o'rtasida bo'ldi shunaqa. Ha, o'zingiz guvohi bo'ldingizmi? Qanday eshitdingiz bu haqda? Guvohi bo'ldim o'sha. Nima gap bo'ldi u yerda? O'quvchilar bir o'zbek o'quvchisi qozoqlar to'g'risida qo'shiq aytganda telefonda aytgan. Qanaqa qo'shiq? Qozoqlarning nafsaniyatiga tegadigan, millatga tegadigan qo'shiq yozganda. O'zingiz eshitdingiz ush qo'shiqni? Ha, millatga qarab turdi. Sanlar har xil narsalarni kiyib olasan, o'zingcha blatnoy bo'lasan, qurtoylik qilib yurasan.
shunaqa bunaqa o'zingni bir anaqa sahning kam shunaqa har xil shunaqa gaplar bilan. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Tarqaldi qo'shiq. Keyin tarqalib ketishdi. Blitzda tarqalib ketgan hamma yerga. Keyin shundan qozoqlar avtostansiyada bir to'rttami o'zbek bolani urib tashlashgan. Chirchiq avtostansiyasi. Shundan keyin ertasi kuni o'zbeklar yig'ilib Chirchiqda bolalari, Qovoqsoy, shu yerda o'zbeklar yig'ilib kelib, kollejda oldida katta janjal bo'lib, meditsina kollejini oldiga to'planishib, shu yerdan keyin qozoqlarni urgan oldidan chiqqan hammasini. Keyin ertasi kuni kuni tarqalib, ertasi kuni keyin qozoqlar yig'ilib chiqqan. O'zbeklar bilan sal bir ikkita janjal bo'lar bo'lmas bo'ldi, lekin militsiya hammasini tarqatishib, shunaqa o'z militsiya o'zi oyoqda turgandi. Nechta kishi qatnashdi endi tomonlardan? O'zbeklar bitta birinchi kuni yig'ilib kelganda, примерно 150-200 atrofida borlar bor. Qozoqlar ertasi kuni bitta bir to'g'ri bir 50-100 keldi. Keyin biroqdan o'zbeklar chiqqan, keyin baribir militsiya tarqatib, yo'q bo'lib. Qamalganlar bo'ldimi? Ha, bolalar getta kollej o'quvchilarida getta bir 30 ta bola militsiyada hali ham ish qomon davom etyapti. Qo'shiq qanday, kim yozdi uni qo'shiqni? Qanday tarqaldi bu haqda bilasizmi? Qo'shiqni qachon tarqaldi qo'shiq? Rok usulidaligi nima deydi? Rokmi? Usulda yozilganda, ana o'shani qilib yozilganda, o'sha bola getta bir janjaldan 2-3 kun oldin etgan o'sha narsa. Kim yozgan? Bolaning shaxsi ma'lummi endi qayerda o'zi qo'shiqni yozgan? Ha, uni endi shaxsini yashirishyapti, lekin u Qo'shqo'rg'onlik bola ekan. Sanoat iqtisodiyot kollejining birinchi kurs talabasi. Qo'shiqni qanday eshitsak bo'ladi? Ha, uni o'zi qo'shiqni hammasini militsiyada bitta-bitta tekshirib, hamma qo'shiqni mana shu raspostranet bo'lmasligi uchun hammani o'chirtkizib yoki bo'lsa naqtigizib, hamma tekshirib, butkul ota-onasigacha aytib, hamma tekshirib telefonlar o'chirildi. Qanday paydo bo'ldi? Kim yaratdi buni? Shu haqda ma'lummi? Bolani bir 2-3 ta qozoqlar urgan ekan oldin. Keyin u o'zi shu rok usuliga qiziqib yuradigan bo'lar ekan. Hozir endi qanaqa ahvol? Hozir tinch, hamma yo'q. Erkin mikrofonni tinglayapsiz. Eslatib o'taman, erkin mikrofonga bildirilayotgan fikr mulohazalar tinglovchilarning shaxsiy ko'z qarashlari ifodasidir va buning uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Navbatdagi tinglovchimiz Tojikistonning Koni bodomidan. O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi chegara yopib qo'yilganidan dehqonlar zarar ko'ryapti, deydi Koni bodomlik 32 yashar Nodir aka. Tojikiston Koni bodomidan gapiryapman. Bizda mana shu nimadan Andarxon tamojnasidan o'zbekistonliklar o'tardi-da, o'chiratib ketardi bir 300 ta, 400 ta odam shetda ish izlab o'tardi. Ha, o'zbek nimani bekitib tashadi inson mana yo'ldida. Shetdan tirikchilik qiladigan vodiyliklar. Oltiariqliklardan nimasi bodiringmi, dehqonlar polnish Tojikistonni tirikchilik qilardi. Shekil sotib. Ha, shularni nimada gapirguncha shu chegarani ochsin deb Karimovga shular nima qilsin? Chegarani ochib qo'ysin, qancha odam shetdan tirikchilik qilib turuvdi. Hozir shunaqa qiynalgan. Chegarani zo'r mana ochmaydi, shuncha xalqni qiynab, Karimovni nimasida mana bekitib tashab, odamlar daji buvasi o'tib qolyapti, nimasi o'tib qolyapti, borolmaydi. Misol to'y qilayotgan bo'lsak, misol tojikistonliklar Qo'qonga borib, 2 marta Qo'qonga borib bozor qilib kelib, keyin ketib Qo'qonga borib kelmasa to'y bo'lmasdi-da, shu yerdan bozor qilib shunaqa qilar edi misol tojikistonliklar. Ha, savdosi ham endi misol savdogarlarga ham nima yo'q. Ala qancha shu dehqonlar chirib ketadi narsasi tojikistonliklar oladi. Hozir o'tkazmaydi, tamom. Shu qiynalyapti-da xalqi, shuni talab qilmaydi o'zbekistonliklarki, ochib qo'y chegarani ijomasa. Ochib nima bordi keldi qilib bu narsalarni sotib turaylik deb xalq talab qilmaydi-yu. Asinovchi erkin mikrofon eshittirishda hozircha mana shular. Siz ham o'zingiz guvohi bo'layotgan voqea hodisalar haqida yoki biron bir mavzu ustida fikr mulohaza bildirmoqchi bo'lsangiz bizga o'z qarashlaringizni yo'llang. Uzularni internetdagi sahifamiz yoki kundalik eshittirishimizda berib borishga harakat qilamiz. Erkin mikrofon rukni ostida berilayotgan fikr mulohazalar oddiy o'zbekistonliklarning shaxsiy ko'z qarashlari ifodasidir. Bu mulohazalar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas.
Shuning bilan bugungi eshitirishimiz nihoyasiga yetdi. Mavzular xususidagi fikr mulohazalaringizni bizga yo'llang internetdagi sahifamiz www.ozodlik.org.